assalomu alaykum madli do'stlar navbatdagi videomizga xush kelibsizlar bugungi videomizda sizlar bilan de middle not of a list degan masalamizni ko'rib chiqamiz hop oldingi videomizda sizlar bilan linked listlar qanday ishlashi bu qanday algoritm va uni qanday qilib ishlatishlari haqida bfucha gaplashdik o end bugungi darsimizdan boshlab shu linked listlarga oid bo'lgan op masalalarni chiqishni boshlaymiz hop birinchi masalamizga keladigan bo'lsak Uh, but delete the middle of middle node of a linked list. Uh, we are given a head of a linked list. Delete the middle node and return the head of a modified linked list. I make bigger remember. Linked list head. I mean, Bash language. Noch das wir lade. Und am neunsten Thema na bu. I character head. But and then, the middle node of a linked list of a size n. The uh, n tasim ikkinchi node from the start using the the zero based indexing where x denotes largest integer less than or equal to x ho'p demak bizga mana shunday ko'rinishdagi hop bitta linked list berilsa biz uni mm? o'rtasidagi hop uh, nodini olib tashlashimiz kerak ekan agar bizda hop bu toq bo'ladigan bo'lsa demak bu aniq delik yettia berilgan bo'lsa bu demak o'rtadagisi endi juftlar bo'lsachi juftlar bo'lsa demak o'rtasi mana bu yer bo'lardi ya'ni bir ikki bu ikkita bu yoqda ikkita bu yoqda va mana shu uchinchisini olib tashlashimiz kerak ya'ni n sayzi n bo'lsa en taqsim ikkinchii olib tashlashimiz kerak ikkita bo'lsa n tasimik bu yerda demak ikkita ikki tasim ikki birinchi ya'ni zero indeksi deganda bu nolinchi indeks bu birinchi indeks ya'ni birinchi indeksdanin olib tashlayi hop bu yerda ham zero demak demakop nol bir mana bu ikkinchi demak to'rtni ikkiga bo'lsak ikkinchini olib tashlashimiz kerak ho'p sizlar bilanop oldingi videomizdao oxirgi indeksni olib tashlash qanday bo'ladi hop aytaylik birinchi indeks olib tashlash qanday bo'ladi bular haqida gaplashib o'tdik hop endi o'rtadagi indeksni qanday qilib olib tashlaymiz hou agar biror bir hop indeksni olib tashlamoqchi bo'lsak deylik bu yerda deylik bu nol hop, bir va 2. biz oldingi darsimizda aytdik agar oxirini olib tashlamoqchi bo'lsak mana shu indeksni uzib qo'ysak bo'ldi hop endi bizdan hozir mana bu markazdagini olib so'rayapti opbuning uchun demak biz undan ya'ni olib tashlashimiz kerak bo'lgan elementdan oldingi elementni topib olishimiz kerak manash buni qanday qilib topamizo agar shu elementni topib olsak biz ayta olamizki mana buni uz va buni bunga yo'naltirib qo'y deyishimiz mumkin hop endi eng asosiy masala bu yerda demak mana shu ya'ni o'rtadagidan bitta oldingini topib olish degap ho'p aytaylik buni qanday qilib topishimiz mumkin birinchi o'rinda sanab chiqishimiz mumkin hop demak biz oldingi darsimizda ham aytdik listda aniq sayzi berilmaydi chunki u hozirgi va undan keyingini bila oladi xolos demak bu sanab chiqamiz bir ikki uch hop endi bizda jami 3 ta ekan Hop, 3 ta 2 ga bo'lsak bu 1. demak birinchi indeksni olib tashlashimiz kerak ekan ho'p endi biz birinchi indeksni olib tashlashimiz uchun biz nolinchi indeksdagini topib olishimiz kerak nolinchi indeks bu mana shu demak 0-chi nolihi topib olsak biz uni nexsttini demak nexini biz uh, mana buni nextiga joylab qo'yamiz ya'ni buni nexti bunga bog'lanib turibdi buni mana bu ko'rinishga obui olishimiz kerak bo'ladi agar aytaylik nol va birdan iborat bo'ladigan bo'lsa bu juda yam oson buni shunchaki uzib qo'ysak bo'ldi hop endi kodga keladigan bo'lsak oldingi darsimizdagi masalalarimiz demak var count teng nolga bar tem bu hitga teng chunki hitni o'zini biz olmaymiz shuning uchun temporary ga otkazib olamiz birinchi biz size ni aniqlaymiz ya'ni temp agar nal bo'lmasa Temp, temp, next va pilis pilis. Ha, demek anak anak demek yani demek count ho'p demak bizda nechta kount borligi aniq bilib olamiz mana shu orqalik endi biz o'rtadagisiga olib kelamiz ya'ni o'rtadagisi nima bo'ladi count bo'lingan ikki buni demak qisqaroq soddaroq qilib mana bu ko'rinishida yozishimiz mumkin endi biz nech martaga ya'ni nechinchigacha borishimiz kerak ya'ni o'rtadagidan bitta oldingacha yai mana shu bu yerga emas bundan oldinga kelishimiz kerak buning uchun repeat repeatak count minus bir yoki mana bu yerda birdaniga yozib ketishimiz mumkin teng count bo'lingan ikki minus bir bir shunda count marta aylanadi hop endi bu yana temp biza ga bog'lanib turadi temp like temp next hop endi men mana bu aytaylik hozirgi holatimda nolinchi indeksi topib oldim deylik endi buni qanday qilib nextini uzaman buning uchun demak temp next teng bo'ladi demak tem nextini nextiga men mana bu nolinchi indeksda turgan bo'lsam buni nexti mana bu chiziq endi bu teng bo'ladi qaysiga mana bu undan keyingi turganni keyingisiga bog'lab qo'yish hop va endi men hitini qaytarib beraman rang qilamiz hammasi joyida vasmiqilikorz agar ha bu yerga endi bitta shart qo'yib qo'yishimiz mumkin uh, if uh, hit next teng bo'lsa nolga yeah? return nol chunki mana bu hozirgi ko'rinishimiz next nol bo'lsa oh, buni ololmaydi shuning uchun bu shartni qo'yib qo'yamiz demak bu to'g'ri ishladi Hop. endi bundan hamo tezroq ishlaydigan bir usuli bor ya'ni Hop. men bir marta kountni aniqlab olyapman va count marta yana aylanib chiqp ya'ni bu degani o'z asli buni time ham big o nga teng bundan uh, faqat bu ikki marta formula ishlayapti uh, va bundan tezlashtirish ya'ni aytaylik uh, bego n taqsim ikkida ishlash mumkin uh, buning uchun aytaylik mana bu finishimizga qaytamiz uh, bir ikki uch aytaylik biza bir ikki uch pto'rt hop besh olti delik mana yettis hop mana bog'langan ho endi men qanday qilib aynan mana shunisini topib olishim kerak menda hop biz sizlar bilan two pointers degan narsalarni o'tgandik ya'ni slow fast yani fast uh, slow hop uh, fast tezroq yuradi slow sekinroq yuradi fastim qachonki oxiriga yetib kelsa ya'ni fastim ikkitalab yuradi ikkita hop ikkita va ikkitalab yursa hop slovim bittalab yuradi bitta bitta va bitta yursa bu oxiriga yetib kelganda bu yarmiga yetib keladi ya'ni ko'ramiz birinchi bu yurdi bitta yurganda bu ham bitta bu ikkinchi yurishida bu ikkinchi yurishi bu uchga tengdi hop bu beshga keldi mana bu a bu uchinchi yurishida bu to'rtga kelib qoldi ya'ni mana bu uchga hop demak biz bundan ham bitta sekinroq bajarishimiz kerakki buni boshida yaratib olib turib bu birinchi urinish bu ikkinchi urinish qilsak bizda demak bu birinchi urinish bu ikkinchi urinishda mana bu yerga yetib yetkiler. keladi va uchga yetib kelgandan keyin yana xuddi shu boyagi ishimiz nextini ya'ni mana bu qo'lini bunga emas to'g'ridan to'g'ri bunga bog'lab qo'yamiz hop demak biz var past past Heat of war slow of when I make fast heat next next getting slow heat getting of while fast of fast of next not null demek. Oh, Ahırgen kiğnisi null bu mayınca yani bunda hazır bunu next null şu bu mayınca yürüsün demek. Fast ilk kademle bir adet fast fast the next ne next diye. Ha oh, bu şart mı yaptı bir yerde sonra? Ha oh, demek slow then demek slow next. Buy endi. Boya şimdi slow then uh slow next then slow next ne? Nah, next next'e. Bu da sıvata anca tez rock. O bu arada return key. Ben kılamaz. Ha, bir orada ham bayağı geç artımızı koyup geçmemiz gerek. If hop uh, hit next thing was a null ya. Yeah. Like return null. va bu ancha tezroq ho'p sizlar bilan ko'rmoqchi bo'lgan masalamiz shu edi bugungi yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr sog' bo'linglar